Oyijon, ayamlarnikiga borib kelsam maylimi? Mayli, boring, faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi, ey, ha, o'lgaring, ichingiz keldimi? Ah. Kechiqdingizmi? Yo'q. Yo'q dedim katta. Ana, ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Balo bormi, har 2 kunda birdan onasinikida. Nazar aka! Voy, Nazar aka! Ha. Yanga, ketmonlaringizni berib turing. Hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi, qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q. Ay, yo'q demang endi, bitta qo'shniga ketmon dastdan qizg'anmang endi, ber. Yo'q, yo'q deyaptilar, o'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan, a? Otang so'rayapti seni, tez yetib kel, o'ldiradi seni. Dada, man keldim. Kelgan bo'lsang, manga nima, bolam? Kelasanda uying bo'lgandan keyin. Kir uyga, bolam. Zo'rg'a bosdim, vajohatidan fil qo'rqayotgandi. E, onani yaratmasin ekan, bolam, e, o'rtalangda qolib ketdim kimday. Qara bo'riga. Iltimos, meni yemang, ikkita bolam bor. O'chiray, o'lay, sharmandalar. E, otang ana yerda uxlolmay yotibdi, ovozini o'chirsin dedi. Bilasan a otang jahli yomonligini. Erta aytib beratdim. Aytma ertak. E, mancha xurrak otasiz, qanday uxlayapsiz shunaqa shovqinda? Yomon maza qilib uxlayapman. Anchadan beri unday uxlamagandim. Nimaga uy tinch? Yoting. Uy tinch. Kelin, dadangiz aytyapti, kirlarni juda yomon yuvayotgan ekansiz. Yo'q, oyijon. Voy, ana, ishonmasangiz so'raymiz. Dadasi, meni onam yaxshimi, yomonmi? Yomon. Juda yomon, o'lsin. Ana, ko'rdingiz, yomon deyapti. Oyijon, kirlarni man Baviyda yuvganman. Bavichi oq kirlarni oppoq qilib qo'yadi. Umuman dog' qoldirmaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Top toza yuvadi. Ana shu top toza qilib yuvayotganingiz men dadangizga yoqmayapti. O'zing so'ra, ruxsat beradi. Dadajon, o'tgan safar ayamkiga ruxsat bermadingiz. Bu safar enamkiga ruxsat berasizmi? Qiziq. Kim mendan so'radi? Men qachon ruxsat bermadim? Men doim za bo'lganman. Xohla ayangizga keting, xohla enangizga keting, men zaman. Ruxsat bermang. Berib bo'ldim. Shuncha qilganimni tiqdingiz.